Ijtimoiy tarmoqlarda katta yoshdagi kishi yosh bolani urayotgani aks etgan video tarqaldi. Mazkur holat bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ma'lumot berdi. Ma'lum qilinishicha, joriy yilning 22-avgust kuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi 102 raqam orqali 1987-yilda tug'ilgan fuqaro murojaat qilib, o'g'lini urgan qo'shnisiga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Aniqlanishicha, shu kuni soat 14:00 larda Chilonzor tumani 8-mavjida istiqomat qiluvchi yosh bolalar o'zaro urushib qolishgan. Ularning tortishuviga bolalardan birining otasi 1986-yilda tug'ilgan fuqaro aralashgan hamda voyaga yetmagan 2010-yilda tug'ilgan bolakayni urib tan jarohat yetkazgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 109-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi hamda Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Voyaga yetmagan bolaga yetkazilgan tan jarohatining og'irlik darajasini aniqlash maqsadida sud tibbiy ekspertizasi tayinlangan. Tekshiruv yakuni bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinadi.